Multi-level Achievers C1 kitobidagi Listening Test 1 Part 1 ni tahlil qilamiz. Language proficiency. Listening paper. The listening paper consists of six parts. In each part, you will hear the recording twice. In each part, there will be time for you to look at the questions before you hear the recording. You can write your answers on the test booklet. At the end of the test, you have to transfer your answers on the answer sheet. Now, look at part 1. Part 1. You will hear some sentences. You will hear each sentence twice. Choose the best reply to each sentence. Now, you have 30 seconds to look at the questions. Speaker 1. How often do you play tennis? How often do you play tennis? Speaker 2. How long have you been living in Hong Kong? How long have you been living in Hong Kong? Speaker 3. Where does the meeting take place? Where does the meeting take place? Speaker 4. Do you know Claudia? Do you know Claudia? Speaker 5. Have you been waiting long? Have you been waiting long? Speaker 6. Can I have extension 470, please? Can I have extension 470, please? Speaker 7. Would you like to see round the research center? Would you like to see round the research center? Speaker 8. Do you have any baggage to check, Mr. Howard? Do you have any baggage to check, Mr. Howard? This is the end of Endi ushbu javoblarni bitta-bittadan tahlil qilamiz. National System of Assessment of Foreign Language Proficiency. Listening paper. The listening paper consists of six parts. In each part, you will hear the recording twice. In each part, there will be time for you to look at the questions before you hear the recording. You can write your answers on the test booklet. At the end of the test, you have to transfer your answers on the answer sheet. Now, look at part 1. Part 1. You will hear some sentences. You will hear each sentence twice. Choose the best reply to each sentence. Now, you have 30 seconds to look at the questions. Speaker 1. How often do you play tennis? How often do you play tennis? Ya'ni qanchalik tez-tez tennis o'ynaysiz deyapti. A. With my new racket. Mening yangi raketkam bilan. B. At the club. Klubda, jamoada. C. Once a week. Haftasiga bir marta. Ya'ni C javob to'g'ri kelyapti. Ya'ni haftasiga bir marta. Qolgan javoblar savolni qanoatlantirmaydi. Ya'ni savolda how often do you play tennis? How often do you play tennis? Va aynan C javob to'g'ri kelyapti. How often do you play tennis? Speaker 2. How long have you been living in Hong Kong? How long have you been living in Hong Kong? Hong Kongda qancha muddat yashagansiz deyapti. 5 miles long. 5 milya uzoqlikda. B. 20 years ago. 20 yil oldin. C. For 20 years. 20 yil. Ya'ni aynan C javob to'g'ri kelyapti. 20 yil yashadim degan ma'noda. B javob to'g'ri kelmaydi, chunki undan 20 yil oldin deyapti. Bu savolga to'g'ri kelmaydi. Bu yerga matnni yozib qo'yamiz. How long have you been? How long have you been living in Hong Kong? How long have you been in Hong Kong? How long have you been living in Hong Kong? Speaker 3. Where does the meeting take place? Where does the meeting take place? Ya'ni uchrashuv xonasi qayerda deb so'rayapti. A. At 2 p.m. Soat 2da. B. In room C12. 12 C12 xonasida. C. To review the sales results. Savdo natijalarini ko'rib chiqish. Ya'ni bu ham C javob ham to'g'ri kelmaydi. Aynan B javob to'g'ri kelyapti. Ya'ni S12 xonasida degan ma'noda. Va tekstini yozib qo'yamiz. Where does the meeting take place? Where does the meeting take place? Va B javob to'g'ri kelyapti bunda. Uchinchida, to'rtinchi. Where does the meeting take place? Speaker 4. Do you know Claudia? Speaker 4. Do you know Claudia? Do you know Claudia? Do you know Claudia? Ya'ni nimadir haqida Claudia dedimi, Claudia dedimi, ishqilib o'sha haqida bilasizmi degan ma'noda aytyapti. Biz savolni uncha yaxshi tushunmasak ham javobdan chiqarib olishimiz mumkin. Avvaliga savolni yozib olganimiz yaxshi. Do you know? Menimcha Claudia dedimi, nima dedi? A javob. Yes, I know. Men bilaman. B. No, I am not. C. Yes, I do. Aynan C javob bo'lishining sababi bu present simple da berilgan, ya'ni do you bilan boshlangan va qisqa javoblarda esa yes I do yoki no I don't deb bo'lishi kerak. B javob aniq to'g'ri kelmaydi, chunki bu present continuous da berilgan va qisqa javoblarda fe'l kelmaydi, ya'ni kesim kela olmaydi. Shuning uchun aniq C javob bo'lishi kerak. 5. Speaker 5. Have you been waiting long? Uzoqroq kutib qoldingizmi deyapti. Just a few minutes. Shunchaki 5 daqiqa. Va A javob to'g'ri keladi. B javob to'g'ri kelmaydi. Ya'ni miles long degan masofaga nisbatan aytiladi. Va C javob ham to'g'ri kelmaydi, chunki bu yerda joyga nisbatan aytilgan va A javob to'g'ri keladi. Have you been waiting long? Have you been waiting long? Va A javob to'g'ri kelyapti. 6. Have you been waiting long? Speaker 6. Can I have extension 470, please? Can I have extension 470, please? Can I have extension 470, please? 470 ni ko'paytira olamanmi, iltimos, deyapti. A javob to'g'ri kelmaydi, ya'ni 4 17 gacha deb aytyapti. B javobda esa shoshmay tur, iltimos, degan ma'noda kelyapti va C javobda to'rtinchi qavatda. Agar mantiqan o'ylaydigan bo'lsak, faqat B javob to'g'ri kelyapti va B javobni qo'yamiz. Tekstini yozib qo'yamiz. Can I have extension va B javob bo'lyapti. 7. Speaker 7. Would you like to see round the research center? Would you like to see round the research center? Would you like to see around the research center? Ya'ni tadqiqot sentrini ko'rishni xohlaysizmi? Ya'ni aylana tadqiqot sentrini deyapti. A javobda esa ha, xohlayman. B javob, ha, men yoqtiraman. C javobda esa yo'q, men nimanidir qilmayman degandek ma'noda, ya'ni future simpleda kelyapti. Faqat bu yerda A javob to'g'ri kelyapti va A javobni olamiz. Tekstini yozib qo'yamiz. Va A javob to'g'ri kelyapti. 8. Speaker 8. Do you have any baggage to check, Mr. Howard? Do you have any baggage to check, Mr. Howard? Do you have any baggage to check, Mr. Howard, deyapti. Ya'ni sizda sumka bormi tekshirishga, deyapti. A javobda in my checkbook, mening tekshiradigan kitobimmi nimadir, ya'ni daftarimda deyapti. Bu to'g'ri kelmaydi. B javob, ha, men qildim. Yo'q, bu ham to'g'ri kelmaydi. Yana past simpleda kelgan. Ma'no jihatdan to'g'ri kelmayapti. B javob, C javob. Just this suitcase. Mana sumkam bor, jomadonim bor deb C javob to'g'ri kelyapti. Va C javob to'g'ri kelyapti.